Assalomu alaykum, Uz qurilish kanalini kuzatib boruvchi qadrli do'stlar, aka-ukalar, opa-singillar. Xo'p, sizlarning e'tiboringizga navbatdagi proyektimizni hozir ko'rsatib beramiz, do'stlar. Mana ko'rib turganingizdek, burchagiga qurilgan ikkita uyimiz bir xil oppo travertinlardan ishlatilgan fasadiga ko'rib turganingizdek, hozir sizlarga mana bu birinchi uyimiz va ikkinchi uyimiz. Mana shu ikkinchi uyimizni ko'rsatib reklama qilib beramiz. Xo'p, mana ketdi uy ichiga kiramiz. Xo'p, mana ko'chalarimiz. Bu uyimiz Sergeli tumanida motor zavodni bilsangiz kerak, JM motor ishlab chiqariladigan zavodda. Ana o'sha motor zavodni shuna ro'parasidagi mahallada qurib bitqazilgan uyimiz. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim deb mana uy ichiga kirdi, ko'rib turganingizda juda ham chiroyli qilib, kompaktni qilib qurilgan uyimiz va mana bu yerda zelenoy zona ko'rib turganingizda fontanlar ishlab turibdi. Juda ham chiroyli bo'lib, mana bu yoq plandan ko'rsataman. Xo'p, kirganda chap tarafda mana qo'l yuvish uchun rakvinalar hammasi bor va sanuzelimiz ham bor. Mana juda ham chiroyli uyimiz. Uyga kirishdan oldin sizlarga birinchi bo'lib podvalni ko'rsatib beraman. Sababi ko'pchilik podvalni ko'rsatib bering deydi. Mana podvalimizga tushirish qop-qora bir neobichni kafillardan ishlatildi. Shaxsan menga yoqdi. Sababi tonli rangni yaxshi ko'raman. Xo'p, mana podvalimizga tushamiz. Razmerini hozir taxminan aytaman. Endi aniqini bilmayman. 3×5 razmerda podvalimiz mana bu yerda kanalizatsiya quvurlari o'tgan. Xullas, remont qilingan tayyor mana podval. Keyin bemalol hamma narsani qo'ysa bo'ladi. Ayollarimiz o'sha tuzlamalar, bonkalar yopishadi, hamma narsa qilishadi. Podvalda ham sharoitlar bor, aziz do'stlar. Mana bu yo plandan uyimizni, hovlimizni to'g'riroq ko'rinishi va fontanlar. Endi uy ichiga kiramiz. Qani, ketdik. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Uyimizni ichiga kirganda mana bu kiraverish bu yerda to'klarni o'chirib yoqish uchun kulchatilda qo'yilgan. Xo'p, chap tarafda birinchi bo'lib mana mana shu xonaga kiramiz. Bu mehmonxona. Mehmonxona mana bu yer kadrdan ko'rinishi. Juda ham bir приятный обойлардan ishlatilgan va romli. Mana bu patologlar oppoq qilib gipskarbondan figural ishlangan. Uyimizdagi faqatgina shu bitta lyustra qo'yilsa ochiladi, aziz do'stlar. Xo'p, keyingi xonaga kiramiz. Keyingi xonamiz bu kichkinaroq, menimcha bir o'tirib, dam olib, choy poy ichib yoki mehmonlar kelganda yoki bolalarimiz uchun xona qilib bersak bo'ladi. Patologlar ham xuddi shunaqa oppoq qilib qilingan. Xo'p, endi navbatdagi xonalarga kiramiz. Kirish bitta hol, общий 5 ta xona bo'ldi. Mana 2 ta xonaga kirdi. Mana bu agar holni hisoblasak, 3-chi xona. Mana bu yo tarafda televizorni qo'yish uchun joy juda ham bir chiroyli qilib, akkuratni qilib bezatilgan, ta'mirdan chiqarilgan va navbatdagi xonamizga kiramiz. Xo'p, mana bu yerda yana bitta katta xonamiz bor. Bu kattalarimiz uchun yotoqxona. Nariyo tarafni ko'rgan bo'lsangiz, orqa hovlimizda letni kuxnalari bor. Hozir videoni oxirigacha ko'rsangiz, uyimizni narxini ham aytamiz va sizlarga qiziq bo'lgan ma'lumotlarni ham aytib o'tamiz. Navbatdagi xonamiz bu oshxona. Oshxonamiz hozir bu yerdan o'tib alohida to'xtalamiz. Undan oldin men sizlarga bu yerda 2 ta xonani, 3 ta xonani ko'rsataman. Bu yerda vanna xonamiz. Mana. Bu vanna xonamiz, do'stlar. Xo'p, navbatdagisi sanuzel. Shunaqa holatda juda ham chiroyli qilib remont qilingan. Xo'p. Yana bitta xonamiz bor. Mana bu. Bu
yosh oilalar uchun fanni qilib qo'ysa juda ham yaxshi. Sababi mana bu eshikni ko'rib turibsizlar, bu yerda bitta dush bor. Dushlar xona. Mana shu holatda ta'mirdan chiqarilgan bu yerda mana romlarimiz bor. Kattagina sababi bu yerga rom qo'yish uyimizdan tabiiy yorug'ligini ta'minlash uchun. Xo'p, ana endi oshxonaga kiramiz. Mana oshxonamiz. Mana bu tarafda mebellar o'rnatiladi, do'stlar. Xo'p, patologlarimizni juda ham chiroyli qilib, bir to'rburchak qilib, gipskartonni figuradan ishlashibdi. Oppoqqina bo'lib turibdi oshxonamiz. Приятный, juda ham zo'r. Xo'p, endi orqa xoliga chiqamiz. Mana do'stlar, orqa xolimiz ham bir juda ham chiroyli, shaxsan menga yoqdi. Orqa xoliga mana chiqqanimizda letni kuxnya to'rdi. Hamma sharoitli bor. Mana bu yoqadirdan ko'rsatib beray sizlarga. Letni kuxnya va zelenoy zona albatta bu kerak, chunki daraxt keladi, o'zbekchilik baribir. Bu yoqadirdan ko'rinish. Va bu yerda bitta xonamiz bor. Bu endi kladovka, bu yerda katyollar o'rnatilgan. Hozir kirib ko'rsatib beraman sizlarga. Mana bu yerda bitta xonamiz, schuchiklar turibdi bu yerda. Va mana dux kontrni katyol uyimizdan isitish tizimalarida tepli poldan foydalanilgan aziz do'stlar. Bu mana shunga ishlaydigan katyol. Buni garantiyalari bor hamma narsasida. Agar muammo bo'lib qoladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar, garantiya asosida to'g'irlab beriladi aziz do'stlar. Boya ko'rsatganimdek ikkita uy. Birinchisi 2 sotixli 76 ming dollar baholanmoqda. Bundan albatta o'tib beriladigan joyi bor. Mana bu letni kuxnali uyimizni 86 ming dollar 207 sotixli joyga qurib bitkazilgan. Qadrli do'stlar, shu o'rinda yana bir narsani aytib ketay. Sizlarda qanaqadir sotiladigan uylar, domlar yoki o'zingizlarning qurilish sohasidagi biznesingizni rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, bizga murojaat qilinglar. Pastda opisaniyada telefon nomerlarni yozib qo'yganmiz. 586-87-80 nomeriga. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Ajratgan vaqtingizga rozi bo'linglar.